Havo to'lqinlarida Ozodlik radiosi. Assalomu alaykum. Bugun 24-noyabr payshanba. Studiyada men Hurmat Bobojon. Bugun dasturimizda O'zbekiston qamoqida eng uzoq saqlangan siyosiy mahkum Samandar Qo'qonov bugun ozodlikka chiqarilgan. Chorak asr nohaq turmada yotgan Samandar Qo'qonov ozod bo'ldi. Ozod bo'ldi. Men uni ovozini o'zim eshitdim. Moskva shahri Presninskiy tumani mahkamasi 4 yoshli go'dak o'limida ayblanayotgan o'zbekistonlik Gulchehra Boboqulovani ruhiy xastalar shifoxonasida ushlab turish haqida hukm chiqargan. Farg'ona viloyati hokimi 70 yoshli nogiron fermerni majlisda kamsitgani aytilmoqda. Bir haliga hayvonga qilayotgan muomalani qildi-da bu. Aynan nogiron odamni kamsitish bu. O'zbekistondagi ijtimoiy fikr markaziga ko'ra, kelasi oyda bo'ladigan saylovda aholining misli ko'rilmagan faolligi kutilmoqda. Birlashgan Millatlar O'zbekistonda yerdan samarali foydalanish mexanizmi yo'qligi sabab mamlakat har yili 1.5 milliard dollardan ko'proq zarar ko'rayotgani haqida bildirdi. Ozodlik surishtiruvi O'zbekistondan tashqarida uzoq muddat yursangiz, qora ro'yxatga tushishingiz mumkin. Dastur so'ngida qurultoy o'zbek jamiyatida savodxonlik qay darajada? Avvalgi sezonga soat xabarlari mikrofon oldida hamkasbim Sadiriddin Ashur. Sadir aka marhamat. Assalomu alaykum, rahmat. Hurmatli tinglovchi va eng birinchi xabar bu O'zbekiston qamog'ida eng uzoq saqlangan siyosiy mahkum Samandar Qo'qonov ozodlikka chiqarildi. Samandar Qo'qonov yaqinlarining ozodlikka xabar qilishicha 24-noyabr kuni jazoni ijro etish bosh boshqarmasi rasmiylari 72 yashar Qo'qonovga berilgan so'nggi jazo muddatini bekor etgan va mahkumning ozodlikka chiqishini ma'lum qilgan. Bu voqea tafsilotlari bilan dastur davomida tanishasiz. Boshqa xabarlar. Qrim yarim oroli va Ukraina chegarasidagi cho'ngar nazorat maskanida chegaradan zarur hujjatsiz o'tmoqchi bo'lgan 15 nafar o'zbekistonlik Ukraina chegarachilari tomonidan to'xtatib qolindi. Berdyansk chegara otryadi matbuot xizmatidan ma'lum qilishlaricha 23 noyabr kuni cho'ngarga Qrim tomonidan 15 o'zbekistonlik kelgan. Nazorat chog'ida ular Rossiya tomonidan anneksiya qilingan Qrim hududiga yopiq chegara maskani orqali kirgani hamda ularning hech qaysida ma'muriy chegaradan o'tish uchun maxsus ruxsatnoma yo'qligi oydinlashgan. O'zbekiston vatandoshlari Ukrainaga kiritilmagan hamda ular uchun 3 yil davomida Ukrainaga kirish taqiqlab qo'yilgan. Mustaqillik yillarida oliy o'quv yurtlari soni 37tadan 81taga o'sdi. Shu jumladan xorijiy mamlakatlar nufuzli oliy o'quv yurtlarining bir qator filiallari faoliyat yuritmoqda. O'zbekistonda ta'lim tarbiya sohasiga har yili sarflanayotgan xarajatlar yalpi ichki mahsulotga nisbatan 10-12% ni tashkil etmoqda. Bu ma'lumot Kun.uz saytida e'lon qilingan saylovoldi tashviqoti materialida keltirilgan. Mamlakat prezidenti lavozimiga O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasidan Shavkat Mirziyoyevga ovoz berishga chaqiriq bilan yakunlangan maqolada quyidagi ma'lumot ham bor. Bu UNESCO'ning mamlakatni barqaror rivojlantirishni ta'minlash uchun ta'limga yo'naltirilishi zarur bo'lgan investitsiyalar miqdori bo'yicha tegishli tavsiyalardan yana 6-7% qariyb 2 barobar ko'pdir. Qiyoslash uchun aholisi qariyb 2 barobar oz bo'lgan Qozog'istonda 127ta va aholisi qariyb 5 marta oz bo'lgan Qirg'izistonda esa 60ta oliy o'quv yurti bor. Fazogir Solijon Sharipov Qirg'iziston parlamenti sobiq deputati Jildizxon Juldishevani matbuotga bildirgan fikrlari uchun javobgarlikka tortish niyatida. Bu haqda 24kg saytiga Fazogirning advokati Svetlana Pichilintseva ma'lum qilgan. Advokatga ko'ra, hozir u Bishkek shahar Oktyabr tuman sudiga topshirish uchun shikoyat arizasini hozirlamoqda. Avvalroq Jildizxon Juldishevaga Qirg'izistonlik o'zbek boylari qandaydir birlashma tuzganini iddao qilgandi. Unga birinchi raqamli ayirmachi Qodirjon Botirovning butun mulkini o'ziga xatlab olgan fazogir Solijon Sharipov rahbarlik qiladi degandi sobiq qirg'iz deputati. Sharipov Juldishevaning o'zbek ayirmachiligi haqidagi bayonotini jirkanch yolg'on va fitna deb atagan. Advokat Svetlana Pichelinseva o'z mijozining hech qanaqa ayirmachilarga aloqasi yo'qligi va hech qanday tashkilotga a'zo emasligini bildirgan. 2017 yildan boshlab Rossiya keluvchi barcha chet elliklar majburiy tarzda barmoq izlari topshiradi. Bu haqda Rossiya ichki ishlar vaziri o'rinbosari Aleksandr Garavoyga tayanib TASS axborot agentligi xabar qildi.
Hurmatli tinglovchi, shu bilan so'nggi xabarlarni tingladingiz. Rahmat Zadirna aka, albatta xabarlar tafsiloti bilan internetda batafsilroq tanishishimiz mumkin www.ozodlik.org sahifasida. Qarshimizdagi daqiqalarda O'zbekiston qamog'ida eng uzoq saqlangan siyosiy mahkum Samandar Qo'qonov ozodlikka chiqarilgan. Moskva shahri Presninskiy tumani mahkamasi 4 yoshli go'dak o'limida ayblanayotgan o'zbekistonlik Gulchehra Boboqulovani ruhiy xastalar shifoxonasida ushlab turish haqidagi avvalgi hukmni o'z kuchida qoldirgan. O'zbekistondagi ijtimoiy fikr markaziga ko'ra, kelasi oyda bo'ladigan saylovda aholining misli ko'rilmagan faolligi kutilmoqda. Demak, dastlabki xabarlar Toshkentdan. Samarqand Qo'qonov yaqinlarining ozodlikka xabar berishi 24 noyabr kuni jazoni ijro etish bosh boshqarmasi rasmiylari 72 yoshli Qo'qonovga berilgan so'nggi jazo muddati bekor etilgani va mahkumning ozodlikka chiqishini ma'lum qilgan. Ozodlik bog'langan kunning ikkinchi yarmida Qo'qonov farzandlari Zarafshondagi 64-48 zonasi oldida otasining chiqishini kutib turishganini bildirishdi. Hozir qamoqxona eshigi oldida turibman, hali otamni ko'rmadim. Bir soatdan so'ng telefon qilsangiz xudo xohlasa gaplashamiz, dedi Qo'qonovning o'g'li Sardor Toshkent vaqti bilan soat 1:00. Joriy yil 6-oktyabr kuni 23 yil 4 oydan beri qamoqda qolayotgan 72 yoshli Qo'qonovga berilgan so'nggi jazo muddati tugagan edi. Ammo Qo'qonovni ozodlikka chiqarish o'rniga 7-oktyabr kuni Navoiy viloyati Zarafshon shahar sudi uni Jinoyat kodeksining 221 moddasi 2 qismi B bandi va 60 moddasi bilan 3 yil 5 kunga ozodlikdan mahrum qilgan edi. Bu hukm ozodlik orqali jamoatchilikka yoyinlash ortidan AQSh davlat kotibining Janubiy va Markaziy Osiyo ishlari bo'yicha yordamchisi Nisha Biswal Qo'shma Shtatlar Samandar Qo'qonovni ozod qilishga chaqirganini bildirdi. O'zbekiston Oliy Kengashi deputati Chinoz neftni qayta ishlash korxonasi sobiq boshlig'i Samandar Qo'qonov 1993 yilning 2-iyul kuni davlatga qarashli katta miqdordagi mol-mulkni talon-toroj qilganlik aybi bilan hibsga olingan. MXX yerto'lasida 1,5 yil saqlanganidan so'ng 20 yillik qamoqqa hukm etilgan va bu 1,5 yil qamoq muddatidan chegirilmagan. Asli Jizzax viloyatining Forish tumanidan bo'lgan Samandar Qo'qonov 1989 yili Shavkat Mirziyoyev hozirda O'zbekiston prezidenti vazifasini bajaruvchi va bosh vazir bilan bir chaqiriqda O'zbekiston Oliy Kengashi deputatligiga saylangan. Uni yaqindan tanigan maslakdoshlari 80-yillar oxirida siyosiy maydonda faol ko'zga tashlangan tadbirkor va deputatning shaxsan Islom Karimov topshirig'i bilan qamoqqa olingani va shaxsan Karimov topshirig'i bilan qamoqda shuncha vaqt saqlanganini ta'kidlaydilar. Qo'qonovning Karimov g'azabiga uchraganini izohlagan o'zbekistonlik tahlilchilar buni Qo'qonovning 80-yillar oxirida demokratik muxolifatga qo'shilgani, xususan Erk demokratik partiyasiga moliyaviy yordam bergani bilan bog'laydilar. Demak, Samandar Qo'qonov salkam 24 yillik qamoq jazosi ortidan bugun ozodlikka chiqarilgan. Albatta, Samandar Qo'qonovni o'zi bilan hozircha bog'lana olmadik, lekin o'zbekistonlik taniqli publitsist Sharof Ubaydullayev ozodlik bilan suhbatda Qo'qonov bilan bugun suhbatlashganini aytdi. Demak, hozir biz bilan aloqada Toshkentdan Sharof Ubaydullayev. Sharof aka, marhamat, so'z sizga. Hurmatjon, hurmatjon. Oching mikrofoningizni, oching. Ochdim mana. Marhamat. Assalomu alaykum, aziz ozodlik ixlosmandlari. Aziz xalqimiz, buyuk ozodlikda buyuk kunlariga yetib kelgan O'zbekiston xalqi. Bugun saylov arafasida mana prezident sayloviga sanoqli qolgan kunlarda Mirzo Ulug'bek Abdusalomov ertadan kechgacha radioda saylovga keling deb tinmay sayrayotgan bir paytda O'zbekiston bo'ylab ajoyib adolatli xushxabarni tarqatayotganimdan, shu xushxabardan birinchi bo'lib Navoiydagi turmani boshlig'i meni topib mana Samandar Qo'qonov bilan gaplashing deganidan boshim osmonga yetdi. Aziz xalqim, aziz O'zbekiston, O'zbekistonni tinchligi uchun, ozodligi uchun, adolat barqaror bo'lishi uchun jon olib va oqibatda chorak asr nohaq turmada yotgan Samandar Qo'qonov ozod bo'ldi. Ozod bo'ldi. Men uni ovozini o'zim eshitdim. Hozir turmadan eng so'nggi hujjatlarini olayapti. Turmani jamiki ma'murlar egilib
uzr so'rayapti. Lekin bu adolat qanday tug'ildi? Kechagina bundan bir hafta 10 kun muqaddam axir amnistiya haqida bo'lajak prezidentimiz muvaqqat prezident aytaylik amnistiya e'lon qilgandan keyin turma ma'muriyati bu turma ma'muriyati degani kim? Bizni prokuraturamizni vakillari, bizni MVDni vakillari o'zini qonli izlarini berkitish uchun 25 yildan buyon turmada nohaq yotgan Samandar Qo'qonovga yana 3 yil 5 kun e'tibor qiling, 3 yil 5 kun qo'shib berganligi haqida rasmiy xabar tarqatdi. Nega 3 yil 5 kun? Buni bizni huquqshunoslarimiz hali yiqildiki, talqin qildi, tushuntirdiki, 3 yil bo'lsa ham u amnistiyaga tushib qolishi mumkin ekan. Shuning uchun 3 yildan yuqori qilish uchun qarang, prokuratura, ey insonlar axir siz jasluzni qurdingiz biz innamadik. Davoida jahannamni yangilarini qurdingiz innamadik. Siz prokuraturada amnistiya bilan shug'ullanayotganlar bir marta jasurlikka kirib chiqishingiz kerak. Bilib qo'ying. Bir marta juda ko'pchiligingiz asosiy qismingiz jasurlik nimaligini bir ko'rib kelishingiz kerak. Tomosha qilib emas, ekskursiya qilib emas. Ana o'sha yerda siz ko'z yoshlaringizni to'kib bola chaqalaringizni kutishingiz kerak. Xullas aytmoqchimanki, men yana bitta haqiqatni aytaman. O'zim qulog'im bilan Samandar Qo'qonov bilan gaplashdim. Uni farzandlari borib turmadan qabul qilib olayotgan bir paytda gaplashdim. Yana bir necha soatdan keyin Samandar Qo'qonov yo'lda Toshkentga qarab keladi. Endi aytaylik mayli bugun ertalab ertaga ertalab uyda bo'lar, indinga bo'lar, lekin Samandar Qo'qonov ozodlikka chiqdi. Qanday yuz berdi bu? Men to'la ishonch bilan bitta sirli haqiqatni aytishni istayman. Bu mutlaqo bizni yangi bo'lajak prezidentimiz o'zbek xalqini haqiqiy qahramoni Mirziyoyevni nomi bilan bog'liq. Sharof aka, Manqulov bir necha marta aytdi, labbay. Sharof aka, bu mana hozir borligimdan o'nlab huquq faollari va jurnalistlar hamon qamoqxonada yotibdi. Ularga ham navbat kelarmikan deyapmiz-da. Hurmatjon, to'xtab turing, shoshilmang. Ozodlikda alohida xizmatini men alohida ta'kidlamoqchiman. Shu 3 yil 5 kun qo'shib berilgan paytda ozodlik qanaqa bong urganligini qolaversa shu to'lqin ichida men ham o'shanda qattiq istirob chekkanligimda aytganman. Lekin shunda bir e'tibor qiling, iloj bo'lsa bugun o'sha yozuvlarni qaytarib bering, eshitsin odamlar. Men 100% aytganman. Bu nohaqlikda afsuski Mirzayev xabari yo'q. Haligi 3 yil 5 oy qo'shib berganligini aytganman. Saylovdan keyin eng katta saylovdan keyin Samandar Qo'qonov uyida bo'lishiga men aminman deb aytganman. Endi men avliyo emasman. Men Shavkat Miromonovichni chuqur insonligini, adolatparvarligini, ziyoli inson ekanligini bilganim uchun ko'nglim sezgan, yuragim sezgan. Buni hafta 10 kun muqaddam ziyolilar o'sha Shavkat Miromonovichga murojaat etgan ziyolilar orasida men ham borligim faxrlanaman. Mana shu to'lqin asosida bugun Samandar Qo'qonov ozod etildi. Sharof aka rahmat. Demak, eslatamiz, ko'p yillardan buyon, qariyb 24 yildan buyon qamoqda o'tirgan Samandar Qo'qonov bugun ozodlikka chiqdi. 72 yoshli Samandar Qo'qonov O'zbekiston qamoqxonasida 23 yil 4 oy saqlandi. Demak, bu O'zbekistonda kelasi oy kutilayotgan prezidentlik saylovlari arafasida ro'y berdi. Asosiy nomzodlardan biri joriy muvaqqat rahbar Shavkat Mirziyoyevdir. O'zbekistondagi ijtimoiy fikr jamoatchilik fikrini o'rganish markazining 23 noyabr kuni xabar qilishicha, prezident saylovi arafasida o'tkazilgan so'nggi so'rov respondentlarining aksariyati 97.5% 4 dekabrda bo'lajak saylovda ishtirok etish niyatida ekanini ko'rsatgan. So'rov mualliflari bu faollikni marhum prezident Karimov xotirasiga hurmat va milliy birdamlik ifodasi sifatida talqin etmoqda.
O'zbekistonlik saylovchilarning 2016-yilning 4-dekabriga belgilangan muddatidan oldin o'tkazilayotgan prezident saylovlaridagi faolligini sharhlagan ijtimoiy fikr markazining yetakchi sotsiologi Marat Hoji Muhammedov bu yilgi saylovlarning o'ziga xosligini ta'kidlaydi. Bu saylovlar albatta o'ziga xos xususiyatlari bor, shundan iboratki, favqulodda xos saylovlar, ya'ni birinchi prezidentimiz vafot etgandan keyin bo'lyapti. Shuning uchun albatta odamlarni faolligi, ularni o'zini mas'uliyatini sezish darajasi oshgan. Ya'ni demak, vatanga, mana davlatimizga bo'lgan burchimiz, balki o'tgan olamdan o'tgan prezidentimizga xotirasiga ham burch deb odamlar o'ziga bilyapti. Shuning uchun albatta ishtirok juda katta. Albatta birdamlik ham. Mana shu hozirgi saylovlar vatanimizni birdamligini mana shu imtihondan o'tkazyapti. Shuning uchun odamlar shu o'zini ishtiroki bilan O'zbekistonni birdamligini namoyish qilyapti. Dedi ijtimoiy fikr so'rov markazining yetakchi mutaxassisi, so'nggi so'rov mualliflaridan biri Marat Hoji Muhammedov. Ijtimoiy fikr markazi o'tkazgan so'rovda qatnashganlarning 69.9% saylov kampaniyasini muntazam ravishda, 28% esa uni imkon qadar kuzatib borayotganini aytgan. Respondentlarning 96.7% fikricha, prezident saylovi mamlakat va har bir vatandosh taqdiri uchun juda katta ahamiyat kasb etadi. Bunday xulosa ortidan Ozodlik muxbiri ham mamlakatning turli viloyatlarida yashovchi turli yoshdagi oddiy o'zbekistonliklardan ayrimlari bilan bog'lanib, ularning 4-dekabr kuni ovoz berishga shaxsan o'zlari borish bormasliklari bilan qiziqdi. 24-noyabr kuni Ozodlik bog'langanida Samarqandning Oqdaryo tumanida yashovchi 28 yashar Dildora gazsiz, svetsiz uyida sovuqda qanday isinishni bila olmay turganidan gap boshladi. Turmush darajasining o'tabgor hayot uchun eng zarur qulayliklar turmushidan yillarcha avval g'oyib bo'lganini aytgan bu suhbatdosh 4-dekabr kungi saylovlarda qatnashish niyatida ekani, ammo hozircha kimga ovoz berish masalasida bir to'xtamga kela olmayotganini bildirdi. Endi u paytlardagi nimasiga Islom Karimov bor edilar-ku, men o'sha kishiga berdimda. Hay, endi yaxshi odam edilar-da. Endi bilmadim, hali na gaz, na svet, hech nimadan darak yo'q, bilmadim hali endi kimga ovoz beramiz. Deydi Oqdaryolik Dildora. Andijonlik Shavkatbek yoshi 40dan oshganiga qaramay o'z umrida biror marta saylovlarda bevosita ovoz bermagani, avvalgi saylovlarda uydagilardan bittasi hamma uchun varaqalarni qutiga tashlab kelganini aytar ekan, bu yilgi saylovda albatta qatnashish rejasi borligini ta'kidlaydi. Menda qiziqish bor, nimaga desangiz, men ba'zicha o'zgarish bo'lyapti-ku. Oldingilar uncha qatnashib anaqa qilgim kelmagandi. Prezident Karim bo'lganda bormaganman, qiziqmaganman-da. Chunki biz mahalla bilan mahalla komitetini saylaganimizda xalq o'zi saylaganda u haligi bizni qishloq sovetining raisi boshqa odam saylab ketganda, keyin qiziqish qolmaganda, yolg'onchiligidan og'ri bo'lib hali asabni buzgimiz kelmagan. Sen bu safar mana Mirziyoyev yaxshi anaqa qilyapti-yu, virtualda masalan odamlar ishi yuryapti. Shunga jitta ijobiy siz borda endi jitta umid bor endi. Bilmadim endi keyin qanaqa bo'ladi. Hozircha ishonch ozgina borda. Deydi andijonlik Shavkatbek. Farg'onalik 23 yashar Otabek ham 2015-yilgi prezident saylovida qatnashmagani, biroq bu yil qatnashishga qiziqayotganini aytadi. Yo'q, qatnashmagan, bormagandim. Xudo xolasini boramiz endi. Biz shaxsan o'zimiz boramiz, xudo xolasi. Bu yil endi yoshimiz katta bo'ldi endi, shuncha hamma narsani tushunib olyapmiz, endi o'zimiz boramiz, xudo xolasi. Xudo xolasi, endi Shavkat Mirziyoyevga kelamiz degan niyatdamiz. Shaxsan shu 4-ta nomzodni ichidan shaxsan endi ozodga yaxshiroq bilamiz. Qilib turgan ishlariga baho bergan holda shuna fikrlamanda o'zi. Balki o'zgarib qolar, xudo xolasi. Endi boshqalarini ham bilib bo'lmaydi, ular bo'lsa ham bularning ham fikr qilib bo'lmaydi, o'g'lim. Deydi farg'onalik 23 yashar Otabek. Ozodlik suhbatlashgan oddiy o'zbekistonliklar bu yilgi saylovlar o'zlarida mamlakatdagi vaziyat yaxshi tomonga o'zgarishi mumkin degan umid tug'dirganini ayta turib, ularning hammasini Shavkat Mirziyoyevning o'zbek telekanallari tinimsiz namoyish qilayotgan nutqlari virtual qabulxona bilan bog'lashdi.
Ayni paytda ular 4-dekabrdan so'ng bu umidlar amalga oshish oshmasligi borasida aniq bir ishonchga asos yo'qligini ham e'tirof etdilar. So'nggi so'rov paytida o'zbekistonlik saylovchilarning yangi prezidentdan kutayotgan umidlari ham so'ralganini bildirgan ijtimoiy so'rov markazi yetakchi sotsiologi Marat Hoji Muhammedov bu umidlarni ikki guruhda talqin qildi. Birinchi navbatda bizga hozir aniqlangan umidlar, asosiy umid bu birinchi prezidentni mana shu boshlagan ishni davom ettirish. Ya'ni bu islohotlarni, mana shu bu ikkinchidan bu vatanni, O'zbekistonning tinchligini, oson ishlarligini ta'minlash. Tinchlik bo'lishi kerak deb umid qilishyaptiki, mana shu tinchlik bundan keyin yillarda ham mustahkam bo'ladi. Ikkinchi masala bu islohotlarni davom ettirish, yangiliklarni kiritish, albatta o'zgarishlar bo'lishi, lekin o'zgarishlar ham davlatni va mamlakatni yaxshilashiga olib kelish kerak, ya'ni farovonlikka olib kelish kerak, dedi ijtimoiy so'rov markazi yetakchi mutaxassisi Marat Hoji Muhammedov. Bu suhbatdoshga ko'ra, so'nggi so'rovda 2200 nafar kishi ishtirok etgan, ularning 50.9% shaharliklar, 49.1% esa qishloq aholisi bo'lgan. O'zbekistonda prezidentlik saylovlari 4-dekabr kuni bo'lib o'tishi kutilyapti. Nomzodlar orasida esa muxolif partiyalar namoyandalari yo'q. Navbatdagi xabarimiz Moskvadan. Moskva sudi qotil enagani ruhiy shifoxonada qoldirishga qaror qilgan. Moskvaning Xaroshev sudi 4 yashar qizaloqni o'ldirgan o'zbekistonlik enaga Gulchehra Bobokulovani jinoiy javobgarlikdan ozod etib, enagani ruhiy shifoxonada qoldirishga qaror qildi. Shu soatda yakunlangan sud jarayonini moskvalik muxbirimiz Davlat Qudrat kuzatmoqda. Demak, Moskvadan hozir biz bilan to'g'ridan to'g'ri aloqada Davlat aka Qudrat. Davlat aka, demak, sud qarori bo'yicha Gulchehra Bobokulova qamoqxonaga yuborilmaydi, shundaymi? Tafsilotlarni gapirib bersangiz, marhamat. Sud Bobokulovani jinoiy javobgarlikdan ozod etish va unga nisbatan majburiy tibbiy xarakterdagi choralarga ko'rishga qaror qildi, deyiladi Moskva sudi chiqargan hukmda. Sud qaroridan oldinroq mahkama majlisida prokuror 38 yashar samarqandlik Gulchehra Bobokulovani qamoq jazosiga hukm etmaslikni so'rab, enagani ruhiy shifoxonaga davolanishga yuborishni so'ragandi. Ayblov tomoniga ko'ra, Bobokulova qizaloq boshini tanasidan judo qilgandan keyin o'zi enagalik qilgan kvartirani yoqib yuborgan. Sud qaroriga ko'ra, enaga jinoyati bois o'ldirilgan qizaloq ota-onasiga yetkazilgan zarar miqdori 5,700,000 rublni tashkil etgan. Mirishkovalar oilasiga kvartirani ijaraga topshirgan uy egasi ham ushbu yong'in oqibatida 1,400,000 zarar yetkazgani aytiladi. Yetkazilgan zararni kim tomonidan qoplanishi bo'yicha hozircha biror aniq ma'lumot berilgani yo'q. Davlat aka, mana shu sud jarayonida Bobokulovani o'ziga ham so'z berildimi? Agar so'z berilgan bo'lsa, u nima dedi sudda? Gulchehra Bobokulovaga sud so'nggi so'z berdi. Bu kechagi majlisda u so'zga chiqqan edi. Unda Gulchehra Bobokulova so'nggi chiqishida yig'lamsirab, boshini tanasidan judo qilgan qizaloq ota-onasi yaxshi insonlar ekanligini bir necha bor takrorlab, undan kechirim so'radi. Sud majlisida qatnashgan marhum qizaloq ota-onasi mahkamada nutq so'zlashdan bosh tortdi. Bu oldingi sud majlisida chiqishida Gulchehra Bobokulova o'zini Samarqandga davolanishga yuborishni so'ragan edi. Davlat aka, rahmat. Demak, muxbirimiz Davlat Qudrat Moskvadan. Eslatamiz, Moskva sudi qotil enagani ruhiy shifoxonada qoldirishga qaror qilgan. Ozodlik to'lqinlarida siz, tafsilotlar internetdagi sahifamizda www.ozodlik.org sahifasida. Ozodlik eshitirishlarini istalgan vaqtda ijtimoiy tarmoqlarda o'qish, tinglash va bu borada fikr mulohazalaringizni bildirishingiz mumkin. Одноклассники, Instagram, Facebook, Twitter ozodlik mushtariylari eng ko'p yig'ilgan tarmoqlardir. Marhamat, lotinda ozodlik radiosi deb qidiring va do'stlarimiz suhbatiga qo'shiling. Dasturimiz davom etadi. Farg'ona viloyatining Furqat tumanida fermerlik qilayotgan 70 yoshli nogiron fermer Ochil Begmatov viloyat hokimi uni majlisda kamsitganidan ozodlikka arz qildi. Fermerning aytishicha, viloyat hokimining o'zi uni Uchko'prik tumanida o'tkazilgan yig'ilishga taklif qilgan, ammo majlis boshlanishidan avval uni sensirab majlisdan haydab chiqargan. Tafsilotlar bilan hamkasbim Sadriddin Ashur.
Furqat tumanida fermerlik qilayotgan 70 yashar Ochil Begmatovning aytishicha 14 noyabr kuni viloyat hokimi Shuhrat G'aniyevning o'zi uni Uchko'prik tumanida o'tkaziladigan yig'ilishga chaqirtirgan, ammo hammaning oldida sensirab majlisdan haydab chiqargan. Bu viloyat hokimi meni bir ahmoq qildida yaqinda, o'tgan hafta. O'zimizning tuman hokimidan bitta vakil kelib, sizni Uchko'prik tumaniga soat 8 da yetib borasakan. Viloyat hokimi G'aniyev aytdi dedi. Men 8 da yetib bordim. Borodik hamma bir qayta yiqilib ham tushdim og'dalib. Bir 100 ta odam yig'ildi. Endi bular aynaqa yig'ilish o'tkazyaptida har qaysi tumanda. Keyin bir ayol meni oldimga keldi. Yoshi 60larga borgan. U o'sha viloyat hokimligida ishlaydi ekan. Oldiga kelib, "Abbetta uncha u bu gaplarni gapirmang." dedi. Men aytdim, "Ha, bu oshkoralik-ku," dedim. "Endi ataylab chaqiribdi, keldik. Endi kerakli gaplarni gapiramiz-da," dedim. Keyin shunaqami dedi, chiqib ketdi. Bir 10 minut o'tar o'tmas viloyat hokimi kirib keldi. Bunday borib o'tirdi-yu, "Bo'lak shahar tumandan kelganlar chiqib ketsin, zalni bo'shatib qo'ysin," dedi. Deydi fermer. Ochil Begmatovning aytishicha, u o'rnidan turib hokimdan nega bunday deyotganini so'ragan. "O'rtoq hokim, meni o'zingiz chaqirtirgan ekansiz. Men shunga kelavdim," dedim. "Men bilmayman, bor chiq chiq," dedi. "Senlab aytdim." "Halijayda. Ha, bor chiq chiq," dedi. Aytsa, u 100 ta odam o'tiribdi. "Hokim, sizdan yosh." "Yo'q, g'arib, yosh. Men bu hozir mana bu nimada 70 dan oshdim, mana bu 4 avgust kuni. Keyin men aytdim, "Ha, nimaga chaqirtirasan masalan?" dedim. "Dedim, bor deyapman-ku," dedi. "Dedi, o'sha senaqa arts hokimdi," dedim-u, chiqib ketardim. "Lekin o'sha tinchalik milisalari juda yaxshi odamlar ekan," dedi. "Meni o'zlari suyab, zinalardan tushirishib, mashinasiga sob, mashinamga chob borib qo'yishdi. Xafa bo'lmang, otaxon," deb. Dedi Ochil Begmatov. Avval bir marta infarkt olgandan so'ng yuragi xasta, bir ko'zi ojiz va bir oyog'i kesilgan fermer Ochil Begmatov hokimning bu harakatini o'ziga haqorat sifatida qabul qilganini aytadi. "Lekin hali viloyat hokimining betamizligini qarang. Shuni edi, men anovi nimaga yozib yubordim, men anovi xatda yozib yubordim Mirziyoyevga. Shuni aqlim meni haydab bir haligi hayvonga qilayotgan muomalani qildi-da bu. Aynisa nogiron odamni kamsitish bu," dedi fermer. Ochil Begmatov Furqat tumanidagi ilg'or fermerlardan biri hisoblanadi. Uning aytishicha, Ozodlik radiosida tuman va viloyat hokimlari kamchiliklarini doimo ochiq tanqid qilgani uchun viloyat hokimi shu tariqa undan o'ch olgan. "Keyin aytardiki, mana undaqa fermerlarni nima qilasan deb buni qiynavurib, yo'q paxtaga yugurtirib deb aytardim men buni. Yo'q paxtani studentlarni qiynayotganligini doktorlarni 200 ta odam bitta fermerga kelib tushdi, 60 kilo paxta terdi. 5 ta avtobus bor, yonimda guvohim ham bor. Fermer bechara 5 ta avtobusni petokasini tasdiqlab berdi. Fermerni hisobidan har qaysiga 150 mingdan 750 ming so'm pulda oladi. Fermerlarni haqiqiy bu qarzga botirgan mana shu savodsiz rahbarlarda. Yo'q paxtani ichiga odamni haydab, u qilib, bu qilib. Endi bo'lmagandiki nima, endi bechoralarni qiynashni nima keragi bor endi? Bu dehqonchilik, xudo bersa bo'laveradi. Bo'lmay qolsa-yu endi u bechoralarni qarzga botirib, botirishi keragi yo'qda. Yeringni olib qo'yaman deb qo'rqitishdi. Men shularni aytardim-da, ochiq gapiraman men bu," dedi Ochil Begmatov. Uchko'prik tumani hokimligining o'zini Karimov deb tanishtirgan mulozimi haqiqatan ham viloyat hokimi ishtirokida majlis bo'lib o'tganini tasdiqladi, lekin voqeani sharhlashdan bosh tortdi. Ozodlik bu voqeaga viloyat hokimining munosabatini olish maqsadida Shuhrat G'aniyevning qabulxonasi bilan ham bog'landi. O'zini hokim kotibi Tursunali deb tanishtirgan mulozim bu voqeani faqat hokimning o'zi sharhlay olishini, ammo hokim bilan bog'lanishning imkoni yo'qligini aytdi. Farg'ona viloyati hokimi Shuhrat G'aniyevning korxona va tashkilotlar rahbarlari va fermerlarga nisbatan qo'pol muomalada bo'lish holatlari haqida Ozodlik ilgari ham xabar bergan edi. Jumladan, joriy yilning 20-iyul kuni Farg'onada o'tkazilgan yig'ilishda vrach va aptekachilarning kallasini sapchaday uzib tashlashini aytgan hokim ularni yegan hayvonlarga tenglashtirgan edi.
ozodlikdasiz, yana Rossiyaga o'tamiz. 2017-yildan boshlab Rossiyaga keluvchi barcha chet elliklar majburiy tarzda barmoq izlari topshiradi. Rossiyada biometrik qaydga olishga barcha rossiyaliklar ham tortilishi mumkinligi aytilmoqda. Tafsilotlar bilan hamkasbim Umidbek. 2017-yildan boshlab Rossiyaga keluvchi barcha chet elliklar majburiy tarzda barmoq izlari topshiradi. Rossiya Federatsiyasi Kengashi yig'ilishida so'zga chiqqan Ichki ishlar vaziri o'rinbosari Aleksandr Garavoyning aytishicha, bu masalada Rossiya Ichki ishlar va Tashqi ishlar vazirliklarining MDH davlatlari tegishli idoralari bilan hamkorlik ham olib boriladi. Biz Ichki ishlar vazirligi keyingi yildan Rossiya Federatsiyasiga kirib kelayotgan har bir xorij vatandoshining daktiloskopiya qilinishi tashabbusi bilan chiqmoqdamiz, dedi payshanba kuni Garavoy senatorlar oldida qilgan chiqishida. Mazkur chora qay tarzda amalga oshirilishini amaldor hozircha ochiqlamadi. 2016-yilning fevral oyida tarqatib yuborilgan FMS sobiq rahbari Konstantin Ramadanovskiy Rossiyada allaqachon mehnat muhojirlarining avtomatlashtirilgan barmoq izlarini olish tizimi ishlab kelayotganini xabar qilgan edi. U 2016-yil boshlariga qadar 7 million xorijlik ishchi daktiloskopiya qilinganini bildirgandi. Keyinroq shu yilning aprelida Ozodlik Rossiyaga kirib kelayotgan chet elliklarning ommaviy daktiloskopiyasi Putin hukumati tomonidan ma'qullangani to'g'risida aytib o'tgandi. Shu kunlarda Rossiyada vaqtincha yashash huquqi yoki qochqinlik maqomi olmoqchi bo'lganlar va patent olayotgan mehnat muhojirlarigina daktiloskopiya amaldan o'tkaziladi. Shuningdek, barmoq izlari boshqa davlatlarning Rossiyada bo'lishi nomaqbul bo'lgan shaxslardan ham olinadi. Ayni paytda Federatsiya Kengashida bo'lgan yig'ilishda qochqinlar va majburan ko'chirtirilganlar to'g'risidagi qonunchilik muhokama etilgani ma'lum bo'ldi. Unda so'zga chiqqan Federatsiya Kengashining mudofaa va xavfsizlik masalalari bo'yicha rahbar muavini Aleksandr Chekalin Rossiya qonunchiligini buzayotgan migrantlarni deportatsiya qilishni jadallashtirish va uni deportatsiyasiga ketayotgan mablag' qisman qo'shni davlatlardan undirilishi to'g'risida so'z yuritdi. Moskva shahar migratsiya departamenti qoshidagi jamoatchilik kengashi kotibi Yuriy Moskovskiy jurnalistlar oldida qilgan chiqishida daktiloskopiyaga barcha rossiyaliklar ham tortilishi mumkinligini inkor etmadi. Daktiloskopiya, она, на мой взгляд, обязательно, это вопрос давно назревший. Система отработана, то есть пора вводить. Я считаю, что, например, обязательное дактилоскопирование, это я так считаю, необходимо и российским гражданам в том числе. Дактилоскопия анчадан буён жорий қилиниши керак эди деб ойлайман. Тизим охирги 2 йилда амалда синаб чиқилди. Бози устига мен дактилоскопия россияликларга ҳам жорий қилиниши керак деб ойлайман, чунки бу кўплаб жиноятчиликлар олдини олади, деди миграция соҳаси мутахассиси Юрий Московский. 2016-yilning oktyabrida Rossiya prezidenti Vladimir Putin ham Rosgvardiya mamlakatda ommaviy majburiy daktiloskopiya o'tkazishini bildirgandi. Ozodlikning qaynoqqina xabarlari Twitterda. O'zbekistonga oid ayrim jarayonlarni qadam-baqadam Ozodlikning Twitterdagi xabarlar lentasida kuzating. Eslab qoling, Twitterda maqola va lavhalarimizdan o'rin olmagan qiziq-qiziq gaplar ham bo'ladi. twitter.com Ozodlik radiosi. O'zbek jamiyatida savodxonlik qay darajada? Bu savolga bugungi qurultoyda javob izlanadi. Abdulla Iskandar mikrofon oldida. Havo mavjlarida ozodlikning qurultoyi eshittirishi. Assalomu alaykum. Mikrofon oldida Abdulla Iskandar. Bugungi mavzumuzni Behbudiy orzusi deb atadik. Bundan 100 yillar oldin o'zbek jadidi ma'rifatchisi Behbudiy millatni savodli bo'lishini, ma'rifatli bo'lishini orzu qilgan edi. Bu orzu bugunga kelib ham orzuligicha qolyapti degan fikrlar aytilyapti. Toshkentdagi Mirzo Ulug'bek nomli O'zbekiston Milliy universiteti foyesidagi do'konda sotilayotgan 12 varaqli daftar muqovasiga Beruniyning tasviri tushirilgan bo'lib, ostiga Abu Ali ibn Sino deb yozilgan va uni tagiga esa Alisher Navoiyning tug'ilgan yili, o'lgan yillari yozib qo'yilgan. Buni texnik xato deb aytishdi, ammo lekin O'zbekiston vaqtincha prezidenti va bosh vazir virtual qabulxonasiga kelayotgan xatlar e'lon qilinyapti va bu xatlarda yozilayotgan xatlarni mualliflari oddiy odamlar, maktab o'quvchilari, talabalar, orasida bir olimlar ham bor. Deyarli hammasini birlashtiradigan narsa ulardagi xatolar ekani aytilyapti. O'sha masalani gaplashsak, bugungi eshitirishimizda Facebookdagi professional tarjimonlar guruhini
ochgan Abbos aka Asad ishtirok etyapti va Norvegiyadan pedagog olim Abdullaki Abdurazoqov va jurnalist, publitsist Alimardon Annayev Toshkentdan. Hammaga xush keldingizlar deb Abbos akadan boshlasak, Abbos aka daftar masalasidan boshlasak, muhovadagi xatoni ko'rib hayron qoldingizmi? Bunga yig'laydigan holat, bu kuladigan holat emas, bu aslida olganda yig'laydigan holat. Bu millatni o'sha yerga ziyolilari, o'sha ziyoli qatlamlariga o'sha xos bo'lgan ishlarda shunaqangi o'sha kamchiliklar bo'lgandan keyin o'sha buni kuladigan ham emas, hayron bo'ladigan emas, bir yig'laydigan ahvol. Juda qattiq bir shubhalanish kerak bu masalada. O'sha davlat organlarining mutasaddi o'sha tashkilotlari bu narsaga e'tiborsiz qoldirmasdan albatta bunga chora ko'rishlari kerak deb o'ylayman. Abbos aka Asadov fikrlari edi Namangandan. Endi Toshkentga o'tsak, Alimardon aka, sizning fikrlaringiz, ya'ni tilga e'tibor, elga e'tibor deymiz, davlat tili to'g'risidagi qonun ham 26 yil bo'lib qoldi, lekin ayni muammolarda turgandaymiz deb sinib. Bundan tashqari mana bu ko'chadagi yozuvlar, xatlar, o'sha yerdagi savodsizlik ko'lami bizga katta tuyulyaptimi yo haqiqatdan ham shunaqami? Alimardon aka. Assalomu alaykum. Abdulaka, haqiqatdan bu 26 yil davomida o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan o'tgan davr ichida nainki bir ikki qadam oldinga siljish bo'ldi. Mani nazarimda depsinish yoki ortga qaytish ko'proq ko'zga tashlanyapti. Chunki mana oldindan aytib qo'ya qolay, shiorlar, haligi vivizkalar deymiz, peshtoqqa yodiladigan do'konlar, haligi go'zallik salonlari barmoq bilan sanarli o'zbek tilidagi so'zlarni uchratishingiz mumkin. Ikkinchi masala savod masalasi. 25-26 yil davomida savod emas, savodsizlik sari biz menimcha qadam tashladik va shunga erishdik. Bu mana bu tarbiya topgan mustaqillik yillarida tarbiya topgan yoshlar, biz endi o'sha payt dars bergan paytimizda lotin alifbosiga o'ta boshlagandik. Mayli lotin alifbosi o'z yo'liga, ikki marta savodsizlikka biz haliga duch keldik-da, kirill alifbosidan voz kechganimizdan keyin va lotin alifbosiga o'tganimizdan keyin 93 yilda lotin alifbosiga o'tdik. Oradan biroz vaqt o'tgandan keyin uni takomillashtirish bo'yicha Vazirlar Mahkamasining qarori chiqdi, prezident farmoni e'lon qilindi. Keyin o'zbek tili to'g'risidagi qonunni yangi tahridagisi e'lon qilindi va unga 10 yil yana muhlat berildi. 2000-nechinchi yilda bu o'zbek tiliga butunlay o'tishimiz kerak va bugungi kunda butun gazeta jurnallarimiz, televideniye va hokazo hammasi lotin alifbosida o'zlarini mahsulotlarini namoyish etish kerak edi, ko'rsatish kerak edi. Gazetalarda chop etiladigan hamma maqola lotin alifbosida bo'lishi kerak edi. Bu narsaga biz erishmadik. Bu narsa bilmadim, kimnidir esdan chiqib qoldimi, kimdir bunga e'tibor bermadimi? Yo'q, mahsulotni ko'ryapmiz, Alimardon aka. Mana bu Shavkat Mirziyoyevni qabulxonasiga kelgan xatlar paydarpay qo'yilyapti-ku saytga. Kelgani kelganday. O'qib boryapman. O'qib boramiz. Bular hammasi lotin yozuvida ko'ryapmiz mahsulotni. Buni endi ahvol. Masalan, sh harfini w bilan yozish. Keyin qanaqa gapirsa shunaqa yozing. Ayniqsa mana shu keyingi yillarda, mana shu keyingi 10 yil orasiga bir e'tibor bersak, shevalarda gapirish va shevalarda haligi saytlarni tashkil qilish va saytlarda axborotlarni, hattoki muhim axborotlarni, misol uchun Toshkent shevasida yoki boshqa bir kishi tushunmaydigan adabiy til normalaridan chekingan holda e'lon qilish juda tez-tez ko'zga tashlanyapti. Hattoki nomi chiqqan haligi elektron saytlarda ko'rsagan, veb saytlarni ko'rsagan, shularda ham nihoyatda ko'p xatoliklarga duch kelyapmiz. Men nima uchun bu gapni boshladim? Mana shu 25 yil davomida haligi o'tkazilgan mana shu savodsizlashtirish siyosati bu narsaga olib keldi mening nazarimda. Mahmud Sa'diy domlamiz, masalan, biz maqola olib borsak titrab qaqshab turardik gazetaga chiqarishdan oldin. Mahmud aka nihoyatda kuchli tahrir qilardilar-da. Hozir tahririchi yo'q, hozir redaktor yo'q. Gazetalarimizda ham, saytlarimizda-ku so'ramasangiz ham bo'laveradi. Alimardon aka fikrlari edi. Endi men mana shu Abu Ali ibn Sinoni tagiga yozib qo'yib, Beruniyni portreti yozilgani munosabati bilan o'sha chop qilingan shirkat bilan gaplashsam, u aytayaptiki, "Yo'q, bu deydi, Ibn Sino rasmi yo'q" deydi. Men aytdim, "Yo'q, bu Beruniyni rasmi. Malik Nabiyev chizgan buni. UNESCO tarafidan qabul qilingan etalon portret bu" dedim. Ya'ni bu narsa bilan ham yuz ko'rishdik endi. Abdulla Abdurazoqov ishtirok etyapti bizning eshittirishimizda, pedagog olim, mana shu savodlarni yetishtiradigan nizom institutida ishlagan bir paytlari. Abdulla aka, sizning fikrlaringiz endi.
bu nimaga masalaga behbudiy orzu mana shu savodsizliklarni ko'rib lotin alfabetiga o'tishimizni sabab qilib ko'rsatuvchilarga ko'proq men duch kelyapman. To'g'ri, bu ham sabab, lekin juda ham qisman kichik bir sabab bu. Asosiy sabab menimcha men hech esimdan chiqmaydi, Karimov yangi prezident bo'lgan vaqtida men yoshlarni Lulinning eshagini sug'orib pulini olishga o'rgataman degan televideniya orqali. Bir haftagacha o'zimga kela olmaganman bu gapni eshitib. Bugungi avlod mana endi shunday bir avlod yetishdiki Karimov davrida. Ular endi qozoqni eshagini sug'orib pulini oladigan bo'lishdi. O'risni cho'chqasini boqib pulini oladigan bir avlod yetishdi bugun. Maktab daftarlariga avval yozib qo'yiladi sevimli shoirimizning yoshlikda yozgan mana bu misralarini. Mening maktab aro buldur murodim, xatimdek chiqsa imloyu savodim. Maktablardan murod ana shu savodsizlikni tugatish, savodxonlik qilish bo'lmay qoldi keyingi vaqtda. Ular hammasi bir haliga o'shanaqa pul topishni o'rganadigan o'qituvchilari bozordan ortgan vaqtdagina kirib maktabga keladigan bir holat paydo bo'ldi. Bu milliy fojia. Endi mana kim prezident bo'lishidan qat'iy nazar iqtisodni o'nglar qisqaroq vaqt ichida, ma'lum bir vaqt ichida boshqasini o'nglar. Lekin mana bu yetkazilgan ma'naviy zararni qoplash o'rniga keltirish juda mashaqqatli bo'ladi. Yana bir avlod o'tsa ehtimol degan bir xavotirlar bor menda. Kelib yana mayli endi ko'chadagi e'lonlar, boshqalar bu millatning yuzi, chetdan kelgan odam o'qib hayron bo'ladigan darajada. Lekin mana bu maktab uchun chiqarilgan dastlarda mana shunday xatoning endi bo'lishi bu yaqqol jamiyatning mana shu maktabning yuziga tutilgan oyna, maktabdan murod nima ekanligini ko'rsatib turadigan bir oyna bo'lib qoldi mening nazarimda. Bu juda ham katta bir fojia bu deb qarayman. Abdulla Abdurazoq fikrlari edi. Mening maktab aro buldur murodim xatimdek chiqsa imloyi savodim degan bir o'g'itni, naqlni keltirdi. Abbos aka, nima deysiz, mana savodsizlik ko'lamiga sizni fikrlaringizni eshitib dasturimiz davom ettirsak. Savodxonlik masalasida yoshim 28 da deb yozganini men ko'rdim. Haliga o'zini chevar qiz deb tanitgan. Umumiy savod masalasida bitta haliga anekdot bor-da, haliga otasidan so'rayapti yosh bola. Dada, oliy ma'lumot degani nima degani desa, bu o'g'lim o'tgan asrning o'sha 80-70 yillarida o'rta ma'lumotni hozir oliy ma'lumot desa ham bo'laveradi deb aytiladi. O'sha savodlilik darajasi o'sha pasayib ketgan, institutda o'qiyotgan, oliy ta'lim muassasalarida o'qiyotgan ko'pchilik studentlarni ba'zi bir studentlar bilan, talabalar bilan suhbatlashsangiz, o'zini sohasi bo'yicha bilim kamligini ko'rishingiz mumkin ba'zilarida. Ko'pchilikda men bir nima qila olmayman, haliga aniq statistik ma'lumot yo'q. Masalan, uchun oddiy fizika fakultetining 2-kurs, 3-kurs talabalari bilan gaplashganimda, mexanikaning 6 qoidasini aytib bering deb so'raganimda, shu narsaga javob bera olmagan. Shu 6-klass fizikasida o'tiladigan mavzu bu. Mexanikaning 6 qoidasini ham bilmaydi, oddiy fizika 2-kurs talabasi. Umumiy saviyasi past. Abbos aka, endi mana bu saviyani pastligiga nima sabab bo'lyapti? Masalan, o'sha tekstlarni ko'ryapmiz internetda, mana shovshuv.uz degan sayt bor, sayot.com degan sayt bor yoki boshqa saytlar bor. O'sha saytlarda, ya'ni ko'ngil ochar saytlarda Toshkent shevasida berilyapti. Undan tashqari kinolar ham shunga o'tib ketgan. Keyin yo'ldagi viveskalarda ham ko'rishimiz mumkin. Bu narsa targ'ib bo'lyaptimi? Ya'ni shevada matnlarni shevani matnga ko'chishi bilan bog'liqmi? Buni qanaqa, nima deb o'ylaysiz, Abbos aka? O'ta salbiy munosabat bu yerda. O'zbek davlat tilida bo'lishlik kerak hamma narsa. Hamma narsa, hamma yozuvlar, hamma eshitirishlar, o'sha hammasi o'sha faqat davlat tilida olib berilish kerak, adabiy tilda berilish kerak. Sheva aralashmaslik kerak. O'sha hatto o'sha televiziya yoki qanaqangidir ko'rsatuv yo radiolarda eshitirish bo'ladigan bo'lsa, o'sha gapirtiradigan odamni oldin gaplarini to'g'rilab, o'sha aka o'sha votti-votti qilmay yoki
mutta mutta qilmasdan o'sha davlat nimasida haligi adabiy tilda gapirishga harakat qiling deb o'sha muxbirlar o'sha reportyorlar o'sha oldindan o'sha tayyorgarchilik olib borish kerak. Shu narsani misol uchun o'sha muharrirlar o'sha nashriyotlarni muharrirlari o'sha televiziya radio radiolarni o'sha muharrirlari o'sha mutasaddi rahbarlari bu narsaga qattiq talab qo'yib turib qattiq o'sha talablarini bajarilishini amalga oshirilishini o'sha nazorat qilib borishlari kerak. Efirga chiqarmaslik kerak bunaqa narsalarni. Kino ham xuddi shunaqada salbiy o'ta salbiy deya fikr bildirdi Facebookda professional tarjimonlar guruhini ochgan Abbos aka Asad. Endi eshitirishimizda mana Alimardon aka qatnashyapti Toshkentdan. Alimardon aka o'z vaqtida siz ham kurashdingiz, keyin Ahmad Azam rahmatli ko'p kurashdi mana shu tilni yaxshiligi uchun o'zbek telefilmida ishlaganida boshqa paytda, lekin kuchlar notengmi bilmadim, bir mag'lubiyatni hidi kelyapti shu masalalarda. Nima deysiz Alimardon aka? Masalan, o'zim 89-yildan beri, o'tgan asrning 89-yildan beri tarjima bilan shug'ullanaman, tarjima qilaman tekstlar, matnlarni. Masalan, reklama roliklari keyingi paytlarda juda ko'p shu e'tibor berilyapti. Menga nisbatan agar marhamat shuni tarjimasiga yordam bering deysa, qo'limdan kelgancha harakat qilib, aynan o'zbekchalashtirish masalasida ko'mak berib kelyapman. Aytgan gapingizga men qo'shilaman bir qadar, biz birozgina haligi mag'lubiyatga ham uchray boshladik, chunki mana Asad aka bor ekanlar, professional tarjimonlar yo'q hisobida. Qodir Muhammedov tarjima sohasini qanaqangi yetuk olimlari bo'lgan, masalan Mirkarim Osimlar tarjima qilgan ustozlarimiz, Alibek Rustamovlar, masalan qanaqangi kuchli tarjimonlar bo'lganda, tarjima maktabi bo'lgan O'zbekistonda. Bugungi kunda agar qaysi bir telekanalga qarasangiz, o'sha yerda maktabni hamin qadar bitirgan va ingliz tilini tezkor haligi kurslarni amal taqal qilib bitkazgan yigitlar, qizlar tarjimonlik qilishyapti. Bo'ldi, bularni o'sha olgan bilimlari darajasida tarjima qilyapti. Toshkent shevasi deymizmi yoki vodiy yoki boshqa haligi shevami, o'sha shevalar xohlaydimi xohlamaydimi, shu narsa o'sha televideniyaga ko'chdi, radioga ko'chdi. Mana ayniqsa istirobga soladigan narsa, Abdulla aka, mana televideniyada oxirgi paytlarda katta yoshdagi masalan san'atkorlarimiz toshkentlik bo'ladimi, xorazmlik bo'ladimi yoki qashqadaryolik bo'ladimi, sof o'zbek adabiy tilda so'zlashadida, lekin yosh haligi kecha o'zlarini yulduz deb e'lon qilgan san'atkorchalarimiz, san'atchilarimiz hech uyalmasdan, o'zi Buxorodan kelgan yoki Qashqadaryodan kelgan, qo'rqmasdan vatti-vattilab toshkentcha haligida shevada gaplashyapti, so'zlashyapti. Biz endi shu narsaga qarshi rahmatli Ahmad aka bu narsani juda ko'p maqolalari qilgan, Xurshid Davron, Xurshid Do'stmuhammedov masalan bizning ustozlarimiz, ayniqsa Ahmadjon Meliboyev ustozlarim juda ko'p kurashilgan bu narsaga nisbatan. Bilmadim, keyingi paytlarda yo loqaydlik kuchayib ketdimi yoki e'tiborsizlik kuchayib ketdimi. Haqiqatdan siz aytgan gapga men qo'shilaman. Masalan, professional tarjimonlar tarafi biroz haligi mag'lubiyatga uchrab turibdi hozirgi paytda. Alimardon Annayev fikrlari edi, Toshkentdan publitsist. Endi Abdulla aka Abdurazoqovga aytsak, domla, o'sha pedagog domla, nima deysiz mana shu masalaga? Bu masalada mana bu masalada xuddi shu fikrni, xuddi shunday fikrni ko'plab tilshunoslar ham, mutaxassislar ham aytishadi. Lekin mani nazarimda bu fikrlar munozarali. Masalan, tilni rivojlanishi ikkita asosiy omildan suv ichib rivojlanadi. Birinchisi tashqi omil, chetdan turli so'zlarni kirib kelishi orqali, ikkinchisi esa sheva orqali, ichimizdagi shevalar. Masalan, bir vaqtda men inshoot tekshirganda bir odamni men minglagan degan Xorazm shevasidan kirgan so'zni xatoga chiqarmadim. Boshqasi ko'rib, buni xato qilish kerak dedi, biz tortishdik. Chunki minglagan degan so'zni o'rniga boshqa so'z ishlatsangiz, 3-4 ta so'z ishlatish kerak. Shuni berish uchun. Xorazmcha shevada minglagan degan so'z bilan o'sha 3-ta so'zni o'rni, kamida 3-ta so'zni o'rniga 1-ta so'z bilan ifoda qilindi. Men demoqchimanki, buni butunlay shevadan top toza bo'lishi u tilni rivojlanishiga salbiy ta'sir etadi. Qisman, ammo me'yordan ortig'i ortiq. Qisman bo'lsa, bu mumkin deb bilaman. Mutlaqo sheva aralashmasin deyilishi men qo'shilmayman.
yo'q adabiy til normalari haqida gapiryapmizda domla esingizda bo'lsa g'ani azamov qiynalgan ekan o'sha kelyapti deb aytamiz deb o'sha adabiy tilimiz ham ikkita manbadan suv ichib rivojlanadi boyib boradi bittasi tashqi omil ikkinchisi ichki omil ichki omil bu shevalardan so'z olish hisobiga xalqni tili ham boyiydi adabiy tilimiz ham boyiydi shuning uchun uni haligi yuzda yuz foiz haligi to'sib qo'yish emas bir ma'lum me'yorda albatta haligi butun sheva bosib kelsa unga man qarshiman lekin qisman qisman o'sha anaqa tomonlarni ayniqsa olib olimlarimiz o'sha adabiy tilda qo'llashi bu shuni hisobiga tilimiz boyib boradi buni unutmaslik kerak rahmat abdulla aka abdurazoq fikrlaringiz hozirgina mana eshittirishimizga toshkentdan jurnalist mustaqil jurnalist bobomurod abdullayev qo'shildi bobomurod sizni fikringiz mana bu birinchidan mana daftar masalasini muhokama qildik daftarda Beruniyning rasmini ostiga Abu Ali ibn Sino deb yozib qo'yilgan ikkinchidan Mirziyoyev qabulxonasiga kelayotgan maktublardagi savodsizlikdan odamlar dahshatga tushyapti o'sha masalada sizni fikrlaringiz bobomurod marhamat assalomu alaykum bu daftar masalasiga keladigan bo'lsak bunday savodsiz odamlar Navoiy bilan Beruniyni Ibn Sino bilan Al-Xorazmiyni farqiga olmaydigan odamlar avvalam bo'lgan sobiq ittifoq paytida lekin o'sha bular bunaqa ishlarga yaqinlashtirilmagan daftar chiqarish yozish bu ishni maxsus odamlar kenjirab qo'yib o'sha tekshirib keyin chiqarishgan hozir mana hamma xususiylashtirib bo'lib ketgandan keyin oddiy texlar ham daftarni shunday kompyuterda oladida o'zi yozib yozaveradi u pifagor jadvalida ham biz mana o'zimiz mana shu yerda farzandimga sotib olgan daftarlarni o'zida pifagor jadvalida chara charada xatolar bilan chiqqan qanday yozaveradi chunki har kim o'zicha yozgandan keyin shunaqa bo'ladi bu bir maxsus bir tahririyatdan boshqadan o'tkazilish sharti yo'q chiqaradi sotadi tamom shuning uchun bu daftarlar uchib ketganida hamma yoqni savodsizga bosib ketdi degan nima bo'ladi endi bu tadbirkor odam bo'lsa maktabni hali bitirgan bo'lishi mumkinkirmagan ham bo'lishi mumkin xo'p to'g'ri bobomurod qarang tushundim man sizni gapingizni shukurullo aka mana taniqli yozuvchi shukurullo akani hikoyasi bor shukurullo aka aytadiki bitta Navoiy 30dagi bitta nashriyotga bordim dedi assalomu alaykum men yozuvchi shukurulloman desam o'sha yerdagi rahbar odam familiyangiz kim deb so'rabdida yo'q man shukurulloman desang familiyangiz kim deb so'ragan ya'ni shuni o'zida bir nima deydi uni ma'naviyatdan xabarsiz odamlar ma'naviyat sohasida yurgan degan bir xulosa chiqyaptida balkim namangandan abbos aka tushuntirib berar bu masalani abbos asad o'sha bu ham bir haliga nima deydi oldinroq kadrlar oltin fond degan gap bo'lardi золотой фонд degan narsa bo'lardi o'sha kadrlar masalasiga e'tibor susayib ketgan o'sha kadrlarni tayinlashlikda ham o'sha bilimi ma'lumotiga emas o'sha haligi qarindosh urushchilik o'sha tribalizmga asoslanib ketgani uchun shunaqangi ishni biladigan odamlar emas o'sha haligi ma'lumoti yetarli odamlar emas o'sha tanish bilish o'ziga kerakli odamlar egallagani uchun ham shu ishlar bo'lyaptida menimcha haligi xalq xo'jaligini barcha sohalarida shu ahvol shu jumladan o'sha nashriyotlarda ham ahvol shu o'sha televideniyada ham ahvol shu o'sha radio o'sha nashriyotlarda ham ahvol shu kadrlar o'sha haligi savodsiz kadrlar hech qanaqangi bir tanlovsiz o'sha olingani uchun shu ishlar bo'layotgan bo'lishi mumkinda abbos aka mana ko'cha ko'ylarda qarasangiz bir bemalollik ko'riladida rus tilida ham yozilgan shiorlar ingliz tilida ham yozilgan o'zbek tilida ham hammasida endi u rus tilida ham o'zbek tilida ham ingliz tilida ham albatta xatolar bilan yozilgan bu bir keng mo'llik bag'ri kenglikdan erkinlikdan dalolatmi va nima qilish kerak deb o'ylaysiz shu masalada sizni kuzatishlaringiz abbos aka hozirgina ham mana haligi facebookda murod buildings degan kompaniya bor ekan toshkentdagi murod buildings degan kompaniya bor ekan bir post qoldirgan ekan shu nima uchun murod ya'ni haligi endi o'zini haligi bir haligi kompaniyasini reklama qilib o'sha ilgari surayotgan ekan
shu joyga man savol berib qo'ydim, nima uchun buildings deb yozib qo'yapsiz, nima uchun binolar emas, murod binolar emas, lekin murod buildings deb yozyapsiz deb nima qilsam, o'sha posta egasi savol tagiga javob beryapti, kelgusida xalqaro miqyosga chiqmoqchimiz kompaniyamiz, shunaqa narsani oldimizga, o'z oldimizga shunaqa maqsad qo'yib olgan, shuning uchun buildings deb yozganmiz degan javobni berdi. Endi menimcha bu noto'g'ri. O'zbekiston bo'lgandan keyin, o'zbek tili davlat tili bo'lgandan keyin har bir narsa o'sha o'zbek tilida yuritilishi kerak. O'sha haligi market emas, o'sha bozor, o'sha magazin emas, do'kon, o'sha haligi hamma narsani o'sha o'zbek tili bilan nima qilishlik kerakda, shopping demasdan o'sha xarid qilish degan gaplarni ishlatish kerakda. Menimcha bu ham hammasi vaqtinchalik, o'tib ketsa kerak, lekin buning uchun o'sha mamlakatimiz ziyolilari, o'sha yozuvchilari, jurnalistlari, o'sha peshqadam qatlami o'sha harakat qilishi kerak bu sohada. Abbos aka, mana pont degan so'z bordi, olib tagachilik deymizmi? Bitta Farhod degan bir to'y olib boruvchi bor ekan Toshkentda, uni Fara deyishar ekan va eng qimmat ekan, chunki u to'yni 3 tilda olib borar ekan: rus tilida, o'zbek tilida, ingliz tilida. Oltariqdagi to'yda ingliz tilida olib boryapti-da. Endi buni nima deymiz, buni olib tagachilikmi, nima o'zi bu? Endi agar Oltariqda o'tirgan bo'lsa, o'sha Angliyadan yoki Hindistondan yoki o'sha ingliz tili bir ellik rasmiy tilli bo'lgan joylardan qandaydir mehmonlar kelgan bo'lsa, o'sha mehmonlarni hurmati uchun o'sha ingliz tilida gapirib qo'ysa, o'sha bir ikki jumlalarni, bunga endi hali hech qanaqangi e'tirozimiz yo'q. Ammo lekin man hammasi o'zbeklar o'tirib turib ingliz tilida hali nima qiladigan bo'lsa, u to'yga olib boradigan bo'lsa, bu bachkadalik, bu nimaga sig'maydi, ramkaga sig'maydi bu. Abbos aka fikrlari edi. Alimardon aka, siz nima deysiz mana shu holatlarga? Alimardon aka, eshitib turibman. Endi hozir bergan savollaringiz nihoyatda istirobli savollar. Buni ustiga mayli, biz endi vaqtida ruscha o'qiganmiz, o'zbek tilida o'qiganmiz, haligi bizni nutqimizda bu narsalar ko'p uchrayapti va harakat qilyapmiz o'zbek tilida ko'proq haligi chiroyliroq gapirish deymizmi, chiroyliroq o'zimizni fikrimizni bayon qilish deymizmi. Lekin hozirgi aytgan fikringiz, man shu kutmagandim rostdan ham, ingliz tilida o'zbek to'yida olib borish yoki rus tilida haligi nutq irod etish, Abbos aka juda to'g'ri aytdi, bu juda bachkanalik va kulgulik narsa. Yo, til bilgan juda yaxshi, tilni bilish kerak. Ingliz tili deymizmi, nemis, fransuz tilimi, tilni bilgan odam dunyoni biladi. Lekin masalan bir niyat qilib turib Oltariqqa chaqirgan bo'lsa-da, u inglizcha bir she'r o'qib bersa. Mana akam borda, haligacha 10-sinfda yodlagan bir turkman tilidagi she'rini gohida deklamatsiya qilib qo'yadi, lekin o'zi nima deyotganini tushunmayman deydi. Balki shu o'sha Farhod deymiz yo boshqasimi, yo men buni bilmayman. Balki ingliz tilida kimdandir yaxshigina hargi tarjimondan yoki bilimli odamdan tekstni, matnni yozdirib yodlab olgan bo'lishi mumkin. Qo'yingki boshqa bir to'yda takrorlayotgan fikrini keyingi to'yda ham takrorlayotgan bo'lishi mumkin. Lekin bu narsalarni masalan hayot normasiga aylantirish nihoyatda bir bachkanalik bo'ladi. Ikkinchi endi Oskar taqdimotiga o'xshashga harakat qiladi desak, Oskar taqdimotida ham faqat bitta til, ingliz tili. Bitta til ingliz tili. Endi Abdullaga bitta qo'shimcha qilish niyatim bor. Masalan, Xalq ta'limi vazirligi tashkil qilingandan va man bir pedagog sifatida o'zim kuzatuvlarimga bir qarayman-da, men ham pedagogman, buni ustiga qabul qilinayotgan bularni dasturlari, yil-yil o'zgarayotgan haligi darsliklari, chiqarayotgan metodik qo'llanmalari nihoyatda bir nima desam bo'ladi, savodsizlikni kuchayib ketishiga aynan omil bo'ldi. Masalan, ustoz domla meni fikrlarimni balki qo'llab-quvvatlar, balki e'tiroz bildirarlar. Chunki masalan, meni o'zim dars bergan paytimda ona tili va ona tili adabiyoti darsligi adashmasam bir 3 marta qayta haligi nashr qilindi. Alifbek kitobini har yili o'zgartirishga, haligi o'zgartirib nashr qilishdi. Bu nihoyatda bir haligi nima desam bo'ladi, savodsizlikni kuchayib ketishiga asosiy omil bo'ladigan bir haligi harakatlar bo'ldi. Xalq ta'limi vazirligini faoliyatini qaytadan ko'rib chiqish kerak. O'zbek maktablari yoki boshqa tillardagi maktablarni metodik qo'llanmalarini qaytadan revizya qilib chiqish kerak. Balki domla to'g'ri aytdilar, bir avlodni biz shu tarbiya berib savodsizlikka haligi sabab bo'ldik.
keyingi bo'ladigan rahbar bu narsani juda qattiq nazoratga olib to'xtatmasa, bilmadim, oradan biroz vaqt o'tgandan keyin biz bir-birimizni tushunmaydigan darajaga tushib qolsak kerak. Eshittirishni Pragadagi studiyada Abdulla Iskandar olib bordi. Tinglovchilar nomidan barcha eshittirishimiz qatnashchilarga rahmatlar aytaman. Rahmat, omon bo'linglar. Rahmat, salomat bo'ling. Qurultoy eshittirishi siyosiy muammolar borasida ekspert va kuzatuvchilarning davra suhbatidir. Mamlakat ichkarisi va tashqaridagi tahlilchilarning efirda to'qnashgan fikrlari qurultoyda. Siyosiy muammolar yechimini biz bilan birgalikda muhokama qiling.